Assalamu alaikum. YouTube'daki Notbus kanalımızın muhlisleri. Tarihi simalarını görüyoruz. Ve bu tasvirler juda güzel işlengenliğini görüp, rassomning hakiki mehnati tuyg'ularini tasviri bilan omuqda ekanligini inson ko'radi-da xursand bo'ladi. Ana shu ma'noda Ergoyga bunday qaraydigan bo'lsak, mana hammasida ko'proq uchta tushuncha. Tabiat, tarixiy shaxslar, tuyg'ular, assalomu alaykum. Va tuyg'ularni tasvirlayman va zamonaviy insonlarni o'z-o'zidan bu yerda qiyofatini ko'ramiz. Bu O'zbekiston xalq rassomi professor Rustamaga Xudoyberganovning ijodi. Uning qalbi va ruhiy olami mana shu simolar orqali namoyon bo'lganligini ko'ramiz. Albatta, siz mutaxassis sifatida zar qadini zargar bilar degan hikmat uda behuda emas. Ikki og'iz ularning ijodiyoti bilan bog'liq holdagi fikrlaringizni o'rtoqlasangiz, marhamat. Kishida bir san'atga bo'lgan qiziqish, mahorati bu yerda bir yoshlikdan shakllangan. To'g'rimi? Nima shakllangan? Masalan, birdaniga paydo bo'lmaydi. Birdaniga uni birdaniga bo'lmaydi, chunki uni qardoshlar bor, To'ra Quriyozov degan, uni shagird tushgan, uni borganini o'rgangan, izlanish bo'lgan. Keyin shu Nizomnomadagi institutga nima qilgan, o'qiganda keyin uni nima bir yetmagan bo'lsa kerak, keyin Ukrainaga qarab harakatini oshirish uchun Minskga borib o'sha yerda davom ettirgan, keyin oilasini bir sharoiti nima bo'lgandan keyin bog'lar ko'payib qolgandan keyin uga kirib davom qildirdi. Hozirgi Kamolatdin Behzod nomidagi institutda o'sha yerda talabalarga dars berib oliygohda mana shu mahoratini ham oshirdi. Man asosan mani Xudoyberganovni asarlarida manzara asarlarida ko'proq e'tibor beradi, mana shu obrazga e'tibor beradi. Shunday ekan, mana ko'p simolarni ko'ryapmiz. Har bir simoni bekorga yozilmagan, shunga to'la qiziqishi bo'lgan, o'sha haqida ko'proq ma'lumot olgan. Masalan, bir mana bu rassom sifatida men bir hayron nima qilaman, e'tibor berib, aytaman, qachon o'rgangan ekan, qachon bu narsani bilgan ekan. Endi baribir rassomda shu narsa bo'ladi, agar qiziqmasa, unga bir o'rganmasa, unda bir ishtaha ham bo'lmaydi. Bir qalbga bir tuyg'u tushmasang hech qachon bo'lmaydi. Nimadir unga turtki bo'lishi kerakda. Rahmat. Demak, ana shu tomonlarga e'tibor qilish kerak. Rahmat, Ergoy aka. Bo'ldi, siz nimani telefoningizni nima qilib Ergoy aka, yana bir narsani aytmoqchiman. Telegram orqali yozdingiz, 9-chi iyul kuni aynan xuddi shu daqiqada sizni ham ko'rgazmaydi bo'ladi. Afsuski, haligi saylov va boshqa yoshlar dasturi bo'yicha mana bizlar respublika bo'ylab, viloyat bo'ylab ketyapmiz. O'sha yerda ishtirok eta olmay qolsam kerak. Lekin baribir sizni asarlaringizni biz muxlisimiz juda ko'p kitoblarda, darsliklarda, o'quv qo'llanmalarida va shogirdlaringizni tilida alohida e'tiborga ega. Sog' bo'ling, omon bo'ling. O'zbekiston tarixi telekanalda tarixiy savol degan ko'rsatuvni ham muallifi sifatida, Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabining direktori sifatida, demak, Ilolaxon Bahodirovna Nazirovani o'zini bir fikri bor. Mana qarang, bu sizni bizga mos. Bunday qarasak, birinchi o'rinda har bir san'atkorni, har bir rassomni ijodida nima bo'rtib turadi desa, tarixiy shaxslarga e'tibor. Bunday qarasangiz, Abu Rayhon Beruniy, mana 1050 yilligini bugun nishonlaymiz. Sohibqiron Amir Temurmi, Al-Xorazimiymi, Zahiriddin Muhammad Bobur, mana Mahmud Zamaxshariyni ko'rgan paytda yuring, yuring birga bilan. Zamaxshariyni ko'rgan paytda insonda bir juda boshqacha bir kayfiyat uyg'onadi. Sababi u bizga nigoh tashlab turib, siz muqaddimatul adab, ya'ni arablarga borib, arab tilini qonun qoidalari bilan grammatikasini asoslab bergan bir insonni bizda simosini ham o'ziga xos tarzda aks ettirgan. Mahmud Zamaxshariyni nigohidan qani nimani bilasizlar, biz haqimizda nimani o'qidingizlar degan savolimiz nazarida siz ham sezib turgan bo'lsangiz kerak. Bu shunchaki zamonaviy emas, balki tarixiy savoldir. Marhamat. Rahmat. Assalomu alaykum. Muddi nafaqat Zamaxshariyni, balki gender tenglikka qo'yilgan holda ayollarni siymosini aytdi. Tarixiy ayollar siymosini ham ko'rmoqdamiz. Uni ustiga agar bosh kiyimlarga e'tibor beradigan bo'lsak, Xorazmli allomalarni nafaqat salla bilan, balki cho'g'irma bilan ham tasvirlari o'zgacha bo'ldi. Shu paytgacha Zamaxshariyni cho'g'irmada tasviri bo'lmagan ekan, ko'rib hayron qoldim. Bir tarafdan qo'llab-quvvatlayman va bilasiz, o'zim o'rgangan
olimim. Doğru. Shoirim Muhammad Rizo Ogohiyni. Bu yerda o'z-o'zidan bo'ldim. Mana yana demak Muhammad Rizo Yerniyozbek o'g'li Ogohiyni ham chizishga harakat qilgan va bu yerda mana o'z lekin Pahlavon Mahmud haqida ozgina gapirgan paytda bunu biz hal barbasta qolmas, polvonlarga xos bir tarzda tushamiz. Bu yerda hadi bunu boshqacharoq shaklda ifodalagan, boshqacharoq shaklda bo'lgan. Mana siz ijodlarini sevib o'rganganingiz bu yerda Ogohiyni va narigi tomonda Islom Xo'ja turibdi mana suratlarni tasvir etgan. Va eng muhimi inson o'zini onasi, otasiga e'tibor bo'lsa, vataniga ham e'tibor bo'ladi, sohasiga. Mana bu yerda otam degan turibdi, o'zining otalarini mana portretini bergan otaringiz. Bu Rustam aka Xudoybergenovning otalari. Demak shu, demak inson nimagaki qiziqsa, albatta buni maqsadi yo so'z bilan, yo bo'yoq bilan, yo kitob bilan, yo rasmlar, yo portretlar bilan o'zining ifodasini topadi degan gap. Shunday emasmi? Shunaqa. Ko'rib turganingizda onalari qiyg'os, ya'ni xurmo daraxti bo'lsa kerak. Menimcha Bo'stonliq tumani ta'riflangan. Adalari esa otalarning mo'yqalam bo'yoqlaridan ham ko'rinib turibdi. Kechki paytdagi, shom paytdagi yog'dular asosida tasvirlangan. Shuni ham bilsa bo'ladiki, ikkala kompaniya o'zi umuman devor bu tarafiga nazar tashlagan bo'lsak, xorazmlik allomalarni kuzatishimiz mumkin. Mana bu yerda kasbdoshlar, professorlar o'zlarining fikrlarini bildirib turibdilar. Mana ko'rishimiz mumkin Rustam aka, Abdullayev shurlar, bastakorlar ham, barcha san'atkorlar deyarli bu yerda ishtirok etyapti. Bularning hammasi o'ziga xos bir mohiyat bilan. Boshida juda chiroyli fikrni o'zingiz birinchi bo'lib so'zladingiz Rustam aka. Mana shu Rustam aka Xudoybergenovni ijodiga xos bo'lgan bir chizgilar haqida nima deya olasiz? Bilasizmi Rustam aka, hozir zo'r savol berdi. Savolni o'zida bir katta narsa yotibdiki, birinchidan buyuk ijodkorning o'zini xususi bo'lishi kerak, uslubi bo'lishi kerak, dunyo qarashi bo'lishi kerak. Har bir shaxs portret bo'ladimi, tabiat nimalari bo'ladimi. Shuning uchun Rustam akani xosligi mana shu buyuk allomalardan deb bilaman. Qarang, buyuk allomalarni bunchalik hech kim hali chizganini man bilmayman, lekin hammasini qarab, hammasini birinchidan epoxasi, zamoni, ikkinchidan bularni ko'z qarashi bilan hammasi ajralib turadi. Rahmat. Noyib tomonlari shunday. Rustam ismlari o'ziga xos mag'rur jarayondir. Rustam Doston, Zomning o'g'li. Rustam Xudoybergenov, Rustam Abdullayevlarni biz qadrlaymiz. Rustamlar bo'lgan. Bu sohasi Rustamlari ular. Rahmat sizga. Aka, sog' bo'ling, omon. Bor. Olur. Rustam aka. Rahmat. Assalomu alaykum. Bu yerga chinakam ma'noda Rustam akaning muxlislari, ularni hurmat qiladigan insonlar kelgan desam mubolag'a bo'lmaydi. Har bir ijodkorni bir ajralib turadigan o'zini qirrasi bo'ladi. Agar u yozuvchimi, shoirmi, albatta unda qandaydir bir tuyg'ular, kechinmalar bo'ladi. Agar siz rassomni ijodiyotini kuzatayotgan bo'lsangiz, Rustam akada ikkita tushuncha alohida o'rin tutadi. Bu tarixiy simolarga murojaat, tarixiy shaxslarni akslantirish va ayni paytda tabiat tasviri. Tongni ko'ramiz, oqshomni ko'ramiz, o'ziga xos tasvirlar bor. Bunday qaraydigan bo'lsangiz, mana bugun 1050 yilligini nishonlaydiganimiz Abu Rayhon Beruniy. Go'yoki Osorul Boqiyani qo'liga olib, qadimgi xalqlardan qolgan yodgorliklarni siz o'qidingizmi? Men haqimda nimani bilasiz? Deyotganday nazar tashlab turganini his etasiz. Mahmud Zamaqshariyga nazar tashlaydigan bo'lsangiz, arablarga borib, arab tili grammatikasini asoslab bergan Mahmud Zamaqshariy. Shuning uchun ham bunga Allohning qo'shnisi Jariyulloh laqabi uncha-munchaga berilmagan. Qarab turgan zahoti u bilan siz zimdan so'zlashganday bo'lasiz. Bitta tasvirni nomi sukutni tinglash deb nomlangan ekan. Sukutni ham sadosi bor. Sukut shuncha emas, sukunat bu Allohning tili. Tishina yezik boga. Inglizchasini aytsak, silence is God's language deydi. Sukunat bu Allohning tili. Bu yerda sukutni tinglash deb qanaqa tinglaysiz deb o'ylaysiz. Lekin sukut so'zlamasdan so'zlash san'ati. Buni ham chiroyli qilib aks ettirganlarni ko'rdik.
otalarının suratiga alohida bir mehr berganliklarini ko'rib turibmiz. Rustam aka, bu qalbingizni, dil izhoringizni bo'yoqlar orqali aksentlantirish orqali siz e'tiborga moliksiz. Siz xalq rassomisiz, siz professorsiz, ertangidan akademik bo'ladigan kuch-quvvatingiz borligini hamma biladi. Ustoz uchun bitta qarsak bo'lsin. Va tarixiy simolar orasida Zahiriddin Muhammad Boburmi yoki Uvaysiymi yoki boshqa simolarni ko'rasizmi? Va miloddan avvalga ham murojaat qilingan holatni ko'rasiz. Eng qadimgi davrlarni, turqonlarni, mana Spitamenning suratini ko'ring. Ko'zlaridagi tuyraq qarashlarni ko'ring. Bularni hammasi go'yoki rasmga muhrlangan tirik jondek tasavvur bo'ladi. Islom qodiyiga qaraysiz. U ham o'ziga xos tarzda. Bularni hammasi demak shoir yozuvchi so'z orqali manzara yaratar ekan. Rassom bo'yoqlar orqali sizni tuyg'ularingizga ta'sir qila oldimi? Bunda inson o'ziga xos kuchga, qudratga ega. Men samimiy tabriklayman. Bu ko'rgazma hammani yodida qoladi. Chunki bu haligi ijodning boshlanishi, tarixiy simvollar bo'lsin. Hozirgina Rustam akam e'tirof etdilar, eshitdan shunday kirib kelayotgan paytda Girom akani va simvollarni ko'ryapsiz. Abdulla Oripovni simosini ko'ramiz va unga xos bo'lgan ijodkorlik yuzi ko'zlarida aks etib turibdi. Shoirning ham, rassomning ham o'ziga xos umri boqiy bo'lishiga ishora uning yaratgan asarlari. Sog' bo'linglar. Tabriklayman.